Men bir narsani eslatmoqchi ulardan dunyo olimlaridan Abdul Fattoh Abu Ghudda degan olim juda katta buyuk insonlardan, asli Suriya olimlaridan, oxiri Saudiya Arabistonida o'tdi. Mana vafotlari hozir 10 yil muqaddam vafot etgan. Hazrat Abdul Fattoh Abu Ghudda Safahat min sabril ulama, ulamolar sabridan bir lavhalar degan bir kitob yozgan. O'sha kitobini boshida bir juda ham chiroyli bir gap aytadi. Amr ibn al-Alo degan bir olim buyuk adiblardan shu zot aytgan ekan. Bir odamni ko'rdik deydi. Yoshi 100 dan o'tibdi. Ayoli bilan bo'lib mazza qilmaydi. Ovqat yeb mazza qilmaydi, bir narsani ichib mazza qilmaydi. Dunyoda topilish kerak bo'lgan lazzatlar, mana shu lazzatlarni orqasidan odamlar hayotni bardavom bo'lishini umid qiladigan lazzatlar birortasi u odamda qolmagan. O'shani yoniga kirib so'radik dedilar. O'lishni xohlaysizmi dedik. O'lishni xohlaysizmi desa u odam aytdi, "Yo'q" dedi. Mendan so'radimki, "Ha, dunyoda topiladigan lazzatlar hammasi bitib tugagan bo'lsa, nimaga o'lishni xohlamaysizmi? O'lib qolmaysizmi endi?" desam, "Nima lazzat qoldi sizga?" deb so'rasam, u aytdiki, "Yaxshilarning gapini eshitib mazza qilaveraman" degan ekan. Yaxshi gapni hamma ham eshitib keladi. Yaxshi gap shunaqangi yaxshi narsaki, hatto dunyo lazzatlaridan to'yib ketgan odamlar ham orzu qiladigan, faqat o'sha uchun yashayapti dunyoda. Shunaqangi lazzatlanadigan narsa, shunaqangi solihlarning hikoyalari, sahobalarning hayoti, payg'ambar alayhisolatu vasallamning siyratlaridan ba'zi bir narsalarni eshitsak, ulug' olimlarning qilgan nasihatlarini eshitsak, dunyoning gapini hamma joyda ham eshityapmiz. Dunyoning gapini masjidimizdan dunyoning gapidan xoli bo'lmay qoldi. O'lik marosimlarimiz yelkamizda sobit ketaveradi, biznesimiz hisob-kitobini qilib ketaveramiz, dunyoning gapidan xullas hech qayt bo'shamadi. Hamma joyga aralashib bo'ldi. Bir olimni oldiga borganda qanaqangi odob bilan o'tirish kerak? Shuncha joyga borganimizda dunyo gaplari hamma joyga aralashdi. Endi bir olimni oldiga o'tirganimizda bir ahli ilm bo'lsa, olimligi qay darajada bizdan ko'ra salgina ilmliroq bo'lsa, yo bo'ldi. O'shandan bir narsa so'rashimiz o'rnimizga ilmli odamlar qatnashgan joyda ham faqat o'sha dunyomizdan gaplashib, haligi ilmli odamni ham o'zimiz dunyomiz suhbatimizga aralashtiravermasdan halol haromimizni so'rashimiz kerak. 30 ga qarab ketyapmiz hammamiz ham. 30 ga qarab. Bu gapni men ko'p takrorlab gapirganman. 30 ga kirgan odamni gapirib beradigan 30 minutlik hayotimiz yo'q bizda. Foydali qilgan ishimiz yo'q bizda. Boyib ketib dunyoning ishini qoyillatib dunyoning hammasini gulzor qilib yorganimiz yo'q. Oxiratni obod qilib yorganimiz yo'q. Hozir o'lasan, qabrga olib ketadigan dasturxon bormisan desa, hech qanaqa dasturxon yo'q. Vaholanki bir kattaroq boyvachoroq bir odamni uyiga borsak, uyiga dasturxonsiz kirgani, uyiga dasturxonsiz kirgani biz xijolat bo'lyapmiz. Nima deymiz? Qana qilib betiga qaraymiz, quruq qana qilib kirib boramiz. Ammo Parvardigor olam rahmatallil olaminning huzuriga borganda bedasturxon kirishni xavfini hech kim qilgani yo'q. Ulug' olimlardan bittasi Baqiy ibn Mahlad degan kishi haqida bitta narsa aytib beraman. Baqiy ibn Mahlad ispaniyalik olimlardan, buyuk muhaddislardan, Imom Buxoriyning ustozlaridan. Ispaniyada qangi islomga katta xizmat qilgan joy bo'lmagan. Ispaniya shuna qangi buyuk davlat bo'lgan. Andalus deb nomlangan. Qurtuba degan poytaxti bo'lgan endi. Ana o'sha yerdan chiqqan olimlardan bittasi Baqiy ibn Mahlad rahmatullohi alayh. Piyoda mashriqqa kelgan ekan, piyoda. Mashina yo'q, Nexia yo'q vaqtida. 207 yilda tug'ilgan. 276 yilda vafot etgan bu odam. 20 yoshida mashriqqa bir olimni suhbatini eshitgani kelgan ekan piyoda. Unaqa olimlar bilan suhbatlashishga bizda har kuni imkoniyatimiz bor. Ha? Har kuni izlab borsak shaharimizda o'zimizda topiladigan odamlar bor. Ko'rsak jannatda hidinik hidlaydigan odamlar tiqilib yotibdi. Gap siz bilan menda, biz topolmaymiz. Kofirda xizmatni qilgani biz dunyoning nari chekkasiga ham boramiz, pul topaman deb Koreyagacha. Lekin bitta olim bor ekan, uni oldiga puli yo'qligi uchun biz bormaymiz uni. Bizdan bir narsa umid qolmasin deb qo'rqamiz. Baqiy ibn Mahlad bir zotni oldiga kelibdi, u ham dunyodagi mashhur mazhablardan bittasi Ahmad ibn Hanbaliga, Hanbali mazhabining raislari shu zotni oldiga hadis eshitgani kelibdilar. Imom Ahmad ibn Hanbal shu darajada ko'p hadis rivoyat qilgan. Imomi Buxoriy rahmatullohi alayhining mashhur sahih kitobida 7800 ta atrofi hadis bor. 7800 atrofi hadis bor.
İmam Ahmed ibn Hanbal'ın Musnad degan hadis kitapları yeryüzünde en büyük katta kitaplarda 40 minta hadis var. 40 minta hadis. Ana şu hadislerden işlemen de Baqiy ibn Mahlad rahmetullahi aleyh piyada İmam Ahmed ibn Hanbal'ın yanlarına çektiler. Bağdat şehrine yakınlaşan mahtelerde işittiler ki hazır İmam Ahmed ibn Hanbal'ın mahbus kılıp hamap koyuşken. Çünkü o şey vaktelerde Ma'mun degan bir padişah olup Ma'mun siz bilen biz bilgen meşhur halife Abbasilerden Harun ar-Rashid'in oğlu. Juda büyük alimlerden bugün. Lekin o şey vaktede Mu'tazili degan mezhep rivojlanib ketib, o şey Mu'tazili mezhebinin tabi'ları Ma'munni ham kolge alışıp onu ham Mu'tazili kılışken Mu'tazililerini acirep duruyduğun itikadlardan bittesi Kur'an'ın mahluk deb biladi. Kur'an'ın yaratılgan deb biladi. Ve halen ki bu itikad küfür itikad. Mana şu itikadını itikad kılıştıkken Ma'munni ham mecbur kılışken Ma'mun ise ana o şey itikadga ega bo'lgandan keyin atrofida Kur'an'ın mahluk demegen adamların hammasini öldürüp yaşayorgan. Ana o'shalarning ichida bittasi Ahmed ibn Hanbal bo'lganlar. Ahmed ibn Hanbal rahmatullohi alayhi urushga olib ketayotgan vaqtida u kishiga darra urushlik uchun ketayotganlarida yig'lab aytgan ekanlar. Bularni men o'ldirib yuborishidan qo'rqmayman. O'ldirib yuborishidan qo'rqmayman. Sababi o'lib ketsam shahid bo'laman. Shu e'tiqodimni saqlash uchun o'lsam shahid bo'laman. Meni qamoq yuborishidan ham qo'rqmayman. Hammasi bitta uyning ichida yotaman, uyim ham shu bir uy, uy ham bir uy. Bularni urushidan qo'rqaman degan ekan. Ursa zarbaga chidalmay o'sha yolg'inma yomon gapni, yomon e'tiqodni tilimga aytib yuboramanmi deb qo'rqaman dedilar. Bu kishini olib ketayotganda o'sha vaqtida juda ham katta bir o'g'ri, kazzob bir kalla kesar odam bo'lar ekan. İmam Ahmed ibn Hanbal'ni olib ketayotganda yo'llardan chiqib, "Ey imom" degan ekan. "Bu zarbadan qo'rqib qopsan-u" debdi. Ranging o'zgarib ketdi-ku. Men o'g'irlik qilishligim davomida o'sha odamlarni yo'l to'sarlik qilib, shunaqangi qilib yolg'on yo'llari bilan tirichilik qilish yo'lida 30 mingta qamchi yeganman, 30 mingta. 30 mingta qamchini yedim ham hali ham o'zimni qazib kazzobligimni qilib yuribman. Yomon e'tiqodimdan hali qaytganim yo'q. Yaxshi e'tiqod emas, yomon e'tiqodimdan ham hali qaytganim yo'q. 4 ta 5 ta zarbani yeb qo'ysam ham haq gapingdan qaytib qolavermagin debdi. Ahmed ibn Hanbalni olib kelib uray turgan vaqtlarida yonlarida bittasi ahvollarini ko'rib, bitta piyolada suv olib kelib, o'z shunday uray turgan odam aytayaptiki, agar mana shu zarban bilan ursam pilni yorib yuboraman deydi. Pilni yorib yuboraman. Har urganimda Ahmed ibn Hanbalni tili og'zidan chiqib ketsa kerak deb uraman. Lekin bu odam buncha ham sabrli ekan dedi. Bir odam shu qiynalib turgan holatlarida qo'lda bitta piyolada suvni olib borib, taqsir chanqab ketdi, ichib oling desa, ro'zaman degan ekanlar. O'sha ahvolga endi ro'za ekanim. Endi mana shu Ahmed ibn Hanbal mana shunaqangi musibatlarda turib, lekin o'lmaganlar. Lekin bu ishlarga majbur qilgan Harun ar-Rashidning o'g'li o'sha Ma'mun o'lib ketgandan keyin bu kishi keyin nimaga chiqqan? Yorug'likka chiqqan. Xullas biz aytmoqchi bo'lgan gap shuki, Baqiy ibn Mahlad hali ispaniyalik olim yo'lda kelayotgan vaqtlarida eshitdilarki odamlardan shunaqangi Ahmed ibn Hanbal rahmatullohi alayh hozir mahbus odam. Hozir uy qamog'ida turibdi. Oldiga odamlar borib dars ololmaydi. Masjidga chiqib u odam dars halqa tashkil qila olmaydi. Borib hadisdan aytalmaydi. Hadis o'tirishlarini otini ham halqa deb aytadi. Sababi olimlar hammasi shogirdlari qo'lda daftar qalam ko'tarib yonida eshitib o'tiradi. O'shanaqangi darslarini tashkil qila olmay qolgan degan gapni eshitganda qattiq g'amga botib ketdilar. Chunki u odam piyoda kelyapti. O'sha yerdan piyoda kelgan necha ming kilometrlarga kelsa-yu izlab kelgan odamini mahbusligini, uy qamoqdaligini eshitib g'amga botdilar. Kelib birinchi yuklarini bir karvon saroydan ijaraga bir xonani olib qo'yib darom masjidga boribdilar. Masjidda o'sha hadis bayon qilib turgan muhaddislarni atrofida quloq solib borib o'tirdilar hammasiga. Eng katta halqaga borib o'tirsalar bir odam tazaif qilyapti, taqviya qilyapti. Bu degani qaysi muhaddisni haqida so'rasangiz bu odam gapiga ishonsa bo'ladi. Buni gapiga ishonsa bo'lmaydi deyishni otini o'shani taqviya bilan tazaif deydi. Buni otini tajrih deydi, buni otini ta'dil deydi. Ana shunaqangi ish bilan shug'ullanib turgan bir olimning yoniga halqasiga borib o'tiribdilar. Yonlarida turgan kishilar bu odam kim debdi. Desalar bu odamni oti Yahya ibn Ma'in debdilar. Imom Buxoriyning ustozlarining qatorida turadigan kishi bu odam. Yahya ibn Ma'in debdilar. Bo'lmasa qo'nilaridan turib aytdilarki, hazrat, men uzoq diyordan keyin odamman, musofirman, g'aribman. Sizdan ba'zi bir narsalarni so'rasam, meni past sanab qo'ymasangiz, yosh ekan deb qo'ymasangiz, g'arib ekan demasangiz,
Keyin o'zim tanigan muhaddislar men ulardan hadis rivoyat qiladigan odamlar haqida so'radim. Bu kishining gapiga ishonsa bo'larmi? Bu kishining gapiga ishonsa bo'larmi dedim. Hammasini gapirib kelgandan keyin men keyin Hisham ibn Amr degan kishi haqida vallohu alam Hisham ibn Ammor ekan. Hisham ibn Ammor degan kishi haqida so'radim. Sababi o'sha odamdan men ko'p hadis eshitgan edim. Shu odamni haqida nima deydilar desam, Yahya ibn Ma'in aytdilarki, Hisham ibn Ammor degan zotni laqablari Abul Valid bo'ladi. Qarang. Abul Valid bo'ladi. O odam ko'p namozlarning egasi, ishonchli, yo'q, gapimda adashdim, ishonchlidan ham ko'ra yuqoriroq turadi. Agar kiyimining ichida kibr bo'lganda edi, kibri bavr unga zarar qilmasdi, sababi u odamning yaxshiligi ko'p edi deb shunaqa debdilar. Ta'riflab qo'yibdilar. Atrofida turgan odamlar, "Ey odam, Xudo xayr bergur, jim o'tir, bo'ldi savoling to'xtat, sendan boshqa odamlardan savoli bor so'raydigan" debdi. Bu kishi aytdi, "Yana bitta narsa so'rayman, ta'sir shu bilan bo'ldi, boshqa odam haqida so'ramayman." Imom Ahmad ibn Hanbal haqida nima deysiz debdi. Yaragan Yahya ibn Ma'in degan zot, Buxoriyning ustozi degan ekan, "Hay, Ahmad ibn Hanbal haqida biz gapira olmaymiz" degan ekanlar. U odam musulmonlarning imomi debdilar. Shu bilan keyin yerdan chiqdim deydilar, Ahmad ibn Hanbalning uylariga, mahallalarini so'radim, uyi qayerda, uyini adresini, manzilini aytgandan keyin kelib taqillasam, Ahmad ibn Hanbal chiqdilar. Meni ko'rdilarki, tanimaydilar endi. Boshqa yerdan kelgan odamman. Ichkariga kirgin dedilar. Yo'lachalari bor ekan dedilar. Odamlarning ko'zi tushmasin, buniki odam kelyapti ekan demasin dedilar. Ichkariga kirdim. Yer yuzini mushtahid o'sha vaqtda shuna xor bo'lgan ekanda. Eshimga odam kela turgan ko'rinmasin, ichkariga kirgin dedilar. Kirdim. Kirsam qayerdansan dedilar. Men juda uzoq joydanman, musofirman. Mag'rib tarafdan keldim desam, Afriqiyadan keldingmi dedilar. Yo, Afriqiyadan ham ko'ra uzoqroqdan, Andalusdan keldim, Ispaniyadan keldim. Ilm olgani keldim. Maqsadim o'sha yerda faqat siz uchun kelganman. Boshqa odamni oldiga kelganim yo'q dedim men. Desam kishatdilarki, men o'zi senga o'xshagan odamlarga dars berishni xohlardim. Senga o'xshaganlarga xizmat qilay derdim-u, boshimga tushgan musibatni bilsang kerak, meni birov bilan gaplashtirmay qo'ygan hozir podshoh deb shunaqa dedi. Keyin men o'kishiga aytdimki, "Hazrat, bir xiyla qilsam, dars berasizmi? Nima qilasan?" Eshigingiz tagiga har kuni gadoyga o'xshab kelaman. Mani hech kim bu shaharda tanimaydi, tali talib ilmligimni ham bilmaydi mani hech kim. Ustimga shu juldurvaqa kiyimlarni kiyib olib kelaman. Shu eshigingiz tagiga kelaman-u, bir gadoy bitta pulni olib ketgungacha necha minut turadi. O'shanchalik muddat ichida menga bitta hadis aytib bersa bo'ldi, qaytib ketaveraman debdilar. Ertasi kuni yoki keyin qo'limga bir qiyshiq tayoqni olib deydilar, boshimga bir sallaga o'xshatib birni qiyshiq bir narsani qiyshaytirib o'rab turib, ustimga yomon narsani eshiklarni taqillatib, "Xudo xayr bergur, bir narsa bering" desam, uch kishi menga hadis beradi deydi. Yo'lachalarga kiraman aka deydilar, yo'lachaga kirsam, gohida ilhomlari kelsa uchta hadis aytib beradilar, to'rtta aytib beradilar, shu bilan qaytib keldim. Shunaqangi qilib 300 dan ziyod hadis eshitdim. Ikkitadan eshitgan bo'lsa 150 kun, bittadan eshitgan bo'lsa 1 yil atrofi hadis eshitganimdan keyin Ahmad ibn Hanbalni qiynab yurgan odam dunyodan o'tib, keyin Ahmad ibn Hanbal mashhur olim bo'lib ketdilar. Dunyoga nomlari chiqib ketgandan keyin odamlar dunyoni nari chekkasidan ham ilm o'qiyman deb kelardi. Katta masjidda katta muhaddislar, mujtahidlar u odamni atroflarida ilm olib turganda men kirib kelsam o'zlarini yo'qotib sal surilib yonlariga mana chaqirardilar. Mujtahid bu ishni qilyapti. Yonlariga chaqirib turib o'tirgandan keyin mana buni otini talib ilm deydi deb qo'yarkanlar. Mana talib ilm qana bo'ladi. Qachon borsam men kelsam boshqa suhbatda qoldirib turib avval meni dars olishimni gapirib berardilar. Shunaqa qilgan bu, ilm olish uchun gadoylik qilib ilm o'qigan bu odam derdilar. Hatto men bir marotaba kasal bo'lib qolganimda so'rabdilar, Maqiy ibn Mahlat nimaga ko'rinmay qoldi, shunaqa karvon saroyida kasal deb deyishibdi. Atrofida o'tirgan katta muhaddislarni hammasini turgizib, bu kishini ziyoratiga olib borgan ekanlar. Men kasal bo'lib yotibman, mehmonxona gurg nima bo'lib ketdi, odamlarning ovoziga deydilar. Ko'palang shovqin bo'lib ketdi. Hamma birga, "Ey musulmonlarda ahli islomning imomi kelyapti" dediki, "Hamma keptilar" dedim keyin. Shunda sunduqni mehmonxonani bir odam yugurib kirib turib, "Ey imom keldilar, imom keldilar" dedi. Chiqdim. Istiqbolimga kirdilaru, xonaga kelgan odamlar sig'may qoldi hammasi. Tashqarida dabqo'liga daftar qalamini ushlab turishdi deydilar. Har bitta lafzini Imom Ahmad hamma og'zidan chiqqan bir kalimani yozar ekan turgan odamlar. Katta muhaddislar. Shunda Imom Ahmad hamma aytgan ekanlar kishiga, "Abshir bi savobillah. Allohning savobi sizga bashorat, xursandchilik bo'lsin. Lasihata fi ayyamis saqam wala saqama fi ayyamis sihha." Kasallik kunlarida kasal sog'lik bo'lmaydi. To'g'ri gapda bu gap. Kasallik kunlarida sog'lik bo'lmaydi. Sog'lik kunlarida kasallik bo'lmaydi degan ekanlar. Salomatlik yurgan vaqtida hech kim kasalligini pilarini qilmaydi degan ekanda bu. Kasal bo'lsa buni amna qilib bor doktor bilan gaplashib qo'yay, buni xonani gaplashib qo'yay demaydi hech kim. Buni dorilarni olib qo'yib qo'yay, kasal bo'lsam shuni ichaman demaydi hech kim. Xuddi shunga o'xshagan
kasal bo'layotganda odamni sog'lig'i ham bo'lmaydi. Sog'lig'ini hech kim o'ylamaydi endi. Faqat shu dardi bilan ovora bo'lib qoladi. O'sha yerda nasihatlarni qilyaptilar. Shunday qarasam turgan katta-katta muhaddislar hammasi nimasini, gaplarini, so'zlarini yozyapti. Imom Ahmad ibn Hanbal ketganlaridan keyin shunday mehmonxonadagi odamlar menga parvo qilib qoldi. Podshohlar yeydigan taomlar menga hozirlandi. Uydan hammasi ko'rpa-to'shagimni ko'tarib kelib joyimni qilib berdi. Agar uyimda bo'lganimda ham shunaqangi e'zozni men topolmas edim. Yaxshi bilan suhbatlashish, yaxshiga yaqin bo'lishlikning fazilatini ham bittasini o'sha yerda ko'rganman deydi. Bir yaxshi odam kelib meni ziyorat qilib ketdi, hamma menga oshiq bo'lib qoldi, hamma menga mahliyo bo'lib qoldi. O'shandan keyin meni nomim chiqqan deydi. Xullas aytmoqchi bo'lgan gaplardan bittasi shuki, biz birovni oldiga borib gadoylik qilib ilm o'qiyotgan holatda emasmiz. Ko'chada ko'rganimizda qo'limizda telefon turibdi. Bir kunda 4 ta 5 ta olim tanib olib, 4 tadan masala so'rab turganganda ham, agar 10 kunda 40 ta masala bilamiz. 40 ta masala bilib olsak bo'ladi. O'sha ne'matni xullas qadrini bilish kerak, ne'matni qo'ldan berib qo'ymaslik kerak. Endi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عسى ربه إن طلقكن أن يبدله خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم ما كنتم تعملون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله الذي أطعم قانا وجعلنا من المسلمين اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم اللهم اكنت عنهم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها